Tezə xeyirli kech. Ama bugungi işte bir dem alış günümüz. Serdar bilan ikkimiz acayip bir ağamız Meksam yana geldik. Kolunuzu diklep koyun подписчик lere. Yine Serdar Bey. Evet Zahir amma подписчик lar. Bu yere geldikten bize ürvece kayıl kaldık. Meksam bağında şunchalik e'tibor qilgan ekan. Birinchi ana shu stolina qayil qoldim. Nau stol dedingizmi? Китайский стол, стол лава. Stol lava ekan. Yine yanib turibdi, meni baliqlar ham yana yuribdi buni ichida. Zo'r, zo'r, havam zo'r. Qolaversa ne? Bu gullarga qarang yine. Aqiz bor. Zati qo'yibdi yana shu gullarni yana. Qoyil qoldim. Молодец. Hammalaringizga xayrli kech, kuzatib boraverasizlar, guringlar bo'ladi. Mehson bir vajlarni tayyorlab qo'yibdi, mendina фольга larda. Stoldan bog'a to'shabdina. Xudo xohlasa. Issiqqina o'zlarimiz qizamiz o'tirib endi. Sog' bo'linglar. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlar zo'rmi? Ina Mehson, elingizni diklang. Ajoyib og'amizdan yana Sardor bilan gelip bog'da o'tiribmiz, yana bog'da nalar ichida qolaversa, yana bu yerga qarang, yana bu yerni pishiribdi. Yeyishda bir ужин dan bo'lma qarang, baliqni navdayami, baliq пёстрый mi? Пёстрый da. Yana endi shundan ужин qilamiz. Qo'lingiz dard ko'rmasin, Meksa. Joningiz sog' bo'lsin. Akça berasan. Assalomu alaykum qadrdonlar. Xayrli kech hammalaringizga. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlar zo'rmi? Yana bugun Xudo xohlasa bugun Alaja elindamiz. Xudo xohlasa Quronboyata to'yxonasida ana to'yni boshlayapmiz. Shavkatjon yana shuda hamma yigitlar bilan mehribon. Xorazm reklamalari ham bor yana. Xudo xohlasa yigitlar bilan Yulduzxon ham tashrif buyurgan bu yerga. Yanjabek studiyam bor. Hammangizga yaxshi kayfiyat kuzatib boraverasizlar, Xudo xohlasa birgamiz. Ana Ganjabek ham turibdi. Rahmat, sog' bo'linglar.